İçki işler organları tizimida jangovar ve kasbiy tayyorgarlik haftaligi doirasida Surxondaryo viloyati İçki işler boshqarmasi mutaxassis psixologlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi İçki işler vazirligi xalqaro aeroportda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlari Termiz xalqaro aeroportda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha alohida batalyonida muddatli harbiy xizmatni o'tayotgan askarlar bilan navbatdagi psixologik trening mashg'uloti o'tkazildi. Trening jarayonlarida har bir harbiy xizmatchilarga individual yondashilgan holatda askarlarda vatanparvarlik, mardlik, jasorat singari tuyg'ularning yanada kuchaytirish, shuningdek hissiy zo'riqish, stress va tushkunlik holatlarining oldini olish, favqulodda hamda ekstremal vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish qobiliyatini shakllantirishga qaratildi. Mana bugun harbiy qismimizda psixologik trening o'tkazildi. Bundan bizga kerakli bo'lgan jihatlari juda ko'p. Xizmat davomida bo'ladigan rejalarimizni yana bir bor ko'rib chiqdik. Xizmatga yanada shijoatimiz oshdi. Bu jihatdan qolgan trening mashg'ulotlari esa bizni psixologik jihatdan yanada rivojlantirish va azgina kayfiyatimizni ko'tarishga ham rivojini qo'shadigan umiddamiz. Qolgan shaxs tarkib ham o'sha trening davomida yuqori kayfiyatda o'tkazildi. Shuningdek, ularning ichki potensiallarini yuzaga chiqarish va kuchli tomonlarini namoyish qilishga ko'maklashish, axloqiy ruhiy tayyorgarlik darajasini oshirishga doir bo'lgan qobiliyatlarni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Hozirda Surxondaryo viloyati ichki ishlar organlari xodimlari hamda harbiy xizmatchilari o'rtasi salbiy holatlarning oldini olish, ularning ruhiy salomatligini muhofaza qilishga doir bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirilayotganligini alohida ta'kidlash joiz. Oxirgi mashg'ulotimiz vaqti, ya'ni odamın miya faalını iki tamamlama işlerse. Oyun ve çap miya faal. Bu kolumuzda sahip bankalarımız bunusunu götürürüz. Kaysa biri, yok iki alası kan bir kıl düşükken kol etti. Bu şey faaliyet yok demeyin. Tashkil etilayotgan bu kabi psixologik treninglar xodimlarning ruhiy o'zgarishlarini chuqur o'rganishga xizmat qiladi.